Bugün 23 may, haftaning seshanbasi efirda Oyna hayot live dasturi. Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum azizlar. Mana shunday yaxshi kayfiyatda, ko'tarinki kayfiyatda kunni qarshi oldik. Albatta siz azizlar bilan qarshi olganimizdan benihoya mamnunmiz. Bugun Oyna hayot live dasturi bir-biridan qiziqarli bo'lgan sahifalarni siz uchun tayyorlab qo'ygan. Bizni kuzatsangiz, albatta bunga o'zingiz amin bo'lasiz. Albatta. Demak aziz teletomoshabinlar, bizni nafaqat ekran orqali balki ijtimoiy sahifalarda ham bemalol ko'rishingiz mumkinligini yana bir bor eslatib o'tishim kerak. Buning uchun albatta mana shu ekranlaringizda namoyon bo'lgan barcha sahifalarimizga albatta obuna bo'ling va bizni ko'rsatuvimizda berib borilayotgan fikrlarni, qolaversa yaxshi tavsiyalarni hayotingizga tatbiq eting. O'shanda hayotingiz albatta oydin bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, shu bilan birga savollar uyg'onishi tabiiy. Savollaringizni yozib yuboring, bizning malakali mutaxassislarimiz barcha savollaringizga javob berishadi. Demak, bugungi kayfiyat bilan, yuqori a'lo kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshladik. Dasturimizdan o'rin olgan sahifalar anonsi bilan tanishing. Koksaki virusi bolalar uchun qay darajada xavfli? Ushbu savolga bolalar shifokori Durdona Ortiqxo'jayevadan javob olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz? Oshxonamizga esa bugun Marmar restorani mohir oshpazi Muhammad Ali Qosimov egalik qilyaptilar. Ular allaqachon ishni boshlab yuborganlar. Assalomu alaykum, xormang endi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va yuz massaji ajinlardan xalos bo'lishda qanchalik yordam beradi? Bu savolga Avtoritet Lady ayollar sog'lomlashtirish klubi mutaxassisi Iroda Akromxo'jayevadan javob olamiz. Ular bugun bizga yuz ajin tushishini oldini oluvchi foydali harakatlarni ko'rsatib beradilar. Albatta, dastur davomida bizni kuzatsangiz, yaxshi natijalarga erishamiz. To'g'ri, ayollar uchun qolaversa, erkaklar uchun ham kerakli bo'ladigan, foydali bo'ladigan maslahatlar. Demak, investitsiya platformalari, ularning qay birlari ishonchli va xavfsiz ekanligini qanday bilish mumkin? Ushbu savolga trader Nurmuhammad Isroilov javob beradilar. Assalomu alaykum, Nurmuhammad Ismoilov. Ismoilov, assalomu alaykum. Xush kelibsiz Nurmuhammad. Demak azizlar, mana shu sahifalarni o'zingiz bildingiz, anons bilan tanishib oldingiz. Ana endi biz hozir navbatni e'lonlarga beramiz. Undan so'ng albatta ko'rishamiz. Bizdan yiroqlashmang. Demak, tomosha qilayotganingiz Oydan hayot live dasturi. Bizning ilk suhbatdoshimiz bolalar shifokori Durdona Ortiqxo'jayeva. Yana bir bor xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Salomat bo'linglar. Rahmat. Xursandmiz. Durdona xon, avvalambor mana shu koksaki virus haqida gaplashsak, bu qanday virus? Uni kelib chiqish sabablari nimalardan iborat? Keling, shu haqda to'liqroq ma'lumot bersangiz. Koksaki virusi bu enteroviruslar guruhiga mansub o'tkir infeksion kasalliklarni keltirib chiqaruvchi guruh kiradi. Bu virus asosan bolalarda ko'proq uchraydi. Albatta, yosh tanlamaydi, kattalarda ham uchraydi. Lekin bolalarda ko'proq uchrab turadi. Koksaki deb nomlanishiga sabab 1948-yilda, 49-yilda Nyu-Yorklik Nyu-York sog'liqni saqlash departamenti izlanuvchisi Daldorf degan izlanuvchi shu virusni topgan, noma'lum shu guruhga mansub, ya'ni enteroviruslar guruhiga mansub bo'lgan, ya'ni poliomiyelit virusi keltirib chiqaruvchi kasallikni yengilroq belgilari, simptomlari bilan kechuvchi virusni, noma'lum virusni o'ylab topgan va bu virusga Koksaki nomini bergan. Bu Koksaki Nyu-Yorkka bitta shtati bo'lib hisoblanadi. Ushbu kasallikning ilk belgilari qanday bo'ladi? Ushbu kasallikka dastlabki belgilari 2-5-6 kun davomida hech qanday belgilar kuzatilmasligi mumkin, ya'ni yashirin davr hisoblanadi. Bu davrda bolajon ota-onalar yaxshi his qiladi va belgilar kuzatilmasligi mumkin va ota-onalar sezmasligi mumkin bola shu kasallik bilan kasallanganini. Va 3-6 kundan so'ng bolada birinchi bo'lib tana haroratini 39-40 gradusgacha ko'tarilish kuzatiladi. Davomiy bo'lishi mumkin bu tana harorati. Undan keyin ishtahasizlik, tomoqda yutunganda og'riq va qorinda og'riq, ko'ngil aynishi, qusish holatlari ko'p holatda, qusish ham bolada ko'proq uchrab turadi. Va tana harorati o'rtacha bir 3-5 kun bolani albatta immun sistemasi bilan kasallikni kurashuvchanlik qobiliyati bilan bog'liq hisoblanadi. Tana harorati 2-3 kun chiqqanidan so'ng davomiy bo'ladi. Tushganidan so'ng mana shunday
og'izda, da, og'izda enterovirusga xos vezikular stomatit ko'rinish ko'rib turganingizda, mana mana shunaqa oq dog'lar, stomatitlar toshadi va oyoq kaftida, qo'l kaftida, ba'zi hollarda bolalarda yon bosh sohasida, genitaliya sohasida toshmalar chiqishi mumkin bo'ladi. Va bu asosan toshmalar tana harorati tushgandan keyin kuzatiladi ko'pincha. Endi hamma bolaning individual xususiyatiga bog'liq. No ko'pincha klinikada shu qabulda shu holatlar ko'p kuzatilib turadi. Va tomoqda yutinganda og'riq kuchli bo'lgani sabab ishtahasizlik kuzatiladi va bu ishtahasizlikning ketidan bolada suvsizlanish, ya'ni kuchsizlanish, quvvatsizlanish holatlari, ba'zi bolalar hattoki ovqatdan butkul voz kechishlari ham mumkin. Bunaqa holatda bizda bolani umumiy ahvolini yengillashtirish maqsadida suvsizlanishni oldini olish maqsadida ko'proq suyuqlik, albatta majburiy emas, kam-kamdan tez-tez oziqlantirish talab etiladi. Endi bu kasallikni aslida qanday kelib chiqadi? Sabablari haqida aytib o'taylik. Bu kasallik ifloslangan qo'l, buyumlar, suv va kasal bemor odam bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilganda kelib chiqadi. Iloji bo'lsa shu holatlarni kuzatilmasligi uchun, bartaraf qilish uchun albatta gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak. Do'stona, agar uyda yashayotgan bolalar orasida bittasida shu kasallik kuzatilsa, demak ko'p bolali bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga yuqar ekan, to'g'rimi? Ha, bu yuqumli kasallik. Lekin hammasiga yuqadi deb aytib bo'lmaydi, chunki har bir organizm individual, bola organizmi individual va bu misol 4 ta bola bo'lsa, uyda 2 tasiga yuqishi va 2 tasiga yuqmasligi ehtimoli bor. Imkon qadar kasal bolani izolyatsiya qilgan ma'qul. Albatta. Birinchi o'rinda kasal bolani izolyatsiya qilishni alohidalash, ya'ni qolgan bolalarga yuqish ehtimolligini kamaytirish oldini olish maqsadida birinchi o'rinda bolani ota-onalarni uyda qilish mumkin bo'lgan narsa alohidalash hisoblanadi. Tushunarli. Bizni muxlisimiz Telegram orqali, ya'ni o'zlarining savollarini beribdilar. Farzandlarida aynan mana shu kasallikni kuzatibdilar, lekin issig'i chiqmadi. Bunday holat bo'lishi mumkin. Albatta, har bir holat bolani individual immunitet xususiyatiga bog'liq. Tana harorati ko'tarilishi, demak biz bilamizki, bu bola shu kasallikka reaksiya bildiryapti, ya'ni tashqi muhitdan infeksiya tushdi, shunga javob reaksiyasi ko'rinishida tana harorati ko'tariladi. Ba'zan ko'tarilmasligi ham mumkin. No ko'pincha holatlarda qabulimda shu davomiy tana harorat ko'tarilishi bilan murojaat qilishadi. Ya'ni ko'p hollarda, kam hollarda chiqmasligi mumkin, lekin ko'p albatta tana harorati bilan kechadi. Tushunarli. Durdona, siz aytib o'tdingiz, bu kasallik nafaqat bolalarda, balki katta yoshdagi insonlarda ham kuzatiladi dedingiz. Katta yoshlarda ham mana shu alomatlar, siz aytgan kabi o'sha issiq ko'tarilishi, shu kabi alomatlari bo'ladimi? Albatta, bu kasallik boshida aytib o'tganimizdek, yosh tanlamaydi, kattalarda ham uchraydi. Kattalarda ham xuddi shu simptomlar bo'ladi. Og'izda toshmalar, qo'l, oyoq, nafaqat badanda toshmalar bo'lishi mumkin. Bolalarga nisbatan farqli o'raloq, kattalarda toshmalarni terida qichishi ko'proq kuzatiladi. Chunki bola organizmi moslashuvchan, terisi nozik bo'ladi, kattalarimizda shu ko'proq teri qichishi bilan aziyat chekishadi. Bu kasallikdan keyin shu tirnoqlar ham ba'zi hollarda zarar ko'rishi mumkin. Bu kasallik demak bizda uchraydi. Bolajonlarda uchraydi. Albatta, bolajonlarda endi manbalarda 10 yoshgacha deyiladi, lekin shu mana o'tgan bahor mavsumida, oylar davomida asosan 2-5 yoshgacha, 2-5 yoshgacha bo'lgan bolalarda shu holatlar ko'p kuzatildi. Endi o'sha eskilarning gapi bordi, insonda mana shu siz ko'rsatayotgan mana shu kasallikka o'xshagan kasallik bor-ku, qizamiq kasalligi yoki suv chechak kasali deyishadi. O'sha kasallik bolalik chog'ida chiqmasa, inson hayotidan keyin ham o'sha qabrda yotganda toshadi deyishadi, to'g'rimi? Bu qanday, hammada bo'ladigan holatmi yoki ayrimlardan? Bu holat yuqorida aytib o'tganimizdek yuqumli infeksion kasallik, albatta har bir organizmni o'zining immun xususiyatiga bog'liq. Bu kasallik bilan kasallangandan keyin organizmda butun umrlik, ya'ni turg'un immunitet paydo bo'ladi. Ya'niki bu kasallik bilan boshqa, ya'ni shu qo'zg'atuvchi bilan kasallanish holati boshqa kuzatilmaydi. Kuzatilishi mumkin, misol uchun og'izda toshmalar, stomatit ko'rinishda yoki qizamiq. Misol menga ham ko'p savollar kelib tushadi.
bo'ladi. Qizamiq bilan bir xil narsami, demak, qo'zg'atuvchisi bir xilmi deb yo'q. Ular boshqa-boshqa viruslar qo'zg'atuvchilari boshqa-boshqa va ularni klinikasi ham, simptomlari ham, ketishi ham xilma-xil. Shuning uchun ularni albatta differensial diagnostika qilib, farqlab olish uchun birinchi kasallik simptomlari paydo bo'lishi bilanoq shifokorga murojaat qilishligini tavsiya qilgan bo'lar edim. Bu kasallik mavsumiy bo'ladimi? Bu kasallik ha mavsumiy chunki enterovirus virusi ko'pincha issiq va nam sharoitda ko'payishga qulay hisoblanadi. Demak, bahor, kuz, qish paytlarida ko'p bo'ladi. Ha, kuz, yoz, hattoki yoz kunlarida ham terlaganda ham o'sha namlik bo'ladi, to'g'rimi badanda? Namlik hamda mana ko'pincha mavsumiy o'choqli kasallanish holatlari shu dengiz bo'ylarida, dengizda namlik, quyosh, issiq ularni ko'payishi uchun sharoit yaxshi bo'ladi va shu joyda ommaviy kasallanish holatlari ham kuzatiladi. Demak, issiq, nam sharoitda virus o'zi ko'payishi uchun qulay va xona haroratida bir haftagacha saqlanishi mumkin ekan virus. Tushunarli. Demak, oldini olish uchun avvalambor ko'proq bolalarning o'zaga kerak qoidalariga rioya qilishlari va albatta hozir bilamiz juda ham shamollaganlar ko'p bolalarni ko'proq nima deydi? Kasal bolalardan izolyatsiya qilgan ham yaxshi, to'g'rimi? Albatta, birinchi o'rinda kasallikni avvalambor oldini olish kerak. Albatta, gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak, bolani to'g'ri ovqatlantirish, ratsional ovqatlanishga rioya qilish, ya'ni oqsilga, vitamin, minerallarga boy mahsulotlar bilan oziqlantirish, shirinliklarni hozir ko'p aktual kamaytirish, normada berish, endi bermaymiz deya olmaymiz. Normada chegaradan oshmagan holda uyqu rejimiga rioya qilish, suv havzalarida kirlangan, ifloslangan suvlarni yutib yubormaslik kerakligini tushuntirish, qonun-qoidalarga rioya qilish talab etiladi. Aha, tushunarli. Mana shu kasallikni ota-onalar farzandlarida ko'rdi ham deylik. Birinchi bo'lib nima qilish kerak va kimga murojaat qilish kerak? Bu kasallikni aniqlanishi bilan, ya'ni bola tana harorati ko'tarildi. Ona lekin bilmaydi shu virus bilan kasallangan. Chunki tomog'ini ko'rish uyda sharoit yo'q, onalarimiz farqiga kamdan-kam borishadi. Shuning uchun albatta birinchi bo'lib uyda uy sharoitida davolash tavsiya qilinmaydi. Birinchi bo'lib har qanday kasallikda, nafaqat koksaki virusi, balki har qanday kasallikda vrach ko'rigiga olib borishligini tavsiya qilardim. Agarda vrach ko'rigidan so'ng, qabulidan so'ng shu kasallik aniqlansa, bolada yondosh kasalliklar bo'lmasa, ya'ni ikkilamchi bakterial yoki boshqa kasalliklar aniqlanmasa, bolani umumiy ahvoliga qarab yo uy sharoitida yoki shifoxonada davolanish tavsiya etiladi. Durdona kasallik butkul tuzalib ketmasa, buni asoratlari qolishi mumkin. Albatta, albatta kasallikni asoratlari juda ham xavfli. Bu ko'rib turganingizdek, mana og'izda toshmalar, bu bolaga juda ham noqulaylik tug'diradi. Yuqorida aytib o'tganimdek, oziqlanishiga, ayniqsa xalaqit qiladi. Bola yaxshi oziqlanmagandan so'ng immun tizimini kurashuvchanligi ham tushadi. Va aseptik meningit, mialgiya, o'pka kasalliklari, jigar, oshqozon osti bezi, yurak qavatlarini yallig'lanishi, mushak qavatini perikardit, teri ko'rib turganingizdek toshmalari yallig'lanishlariga olib keladi. Suvsizlanish, ya'ni og'ir suvsizlanish holatlarigacha ham olib kelishi mumkin. Demak, suv me'yorini har doim bolalarda kattalar ham rioya qilish kerak. Balansini to'g'irlab turish kerak doimiy ravishda. Demak, ota-onalar farzandlarini doimiy ravishda o'sha immunitetlarini ko'tarishga harakat qilishlari kerak. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Rahmat Durdona xonim. Juda ham kerakli ma'lumotlarni berdingiz va o'zimiz uchun kerakli bo'lgan mana shu koksaki virus haqida bilib oldik. O'ylaymizki, har bir ota-ona Durdona xonim hamma qoidalariga va tavsiyalariga amal qilishadi. Albatta. Mana endi bolalar shifokoridan ota-onalarga, teletomoshabinlarga kun tilaklari, marhamat. Birinchi kamera. Har doim bolani birinchi bo'lib kasallanganda sizlarga tavsiya qilardimki, shifokor ko'rigiga olib borishingizni va virusli kasalliklarni oldini olish maqsadida bolaga kerakli gigiyenik sharoitlarni yaratib berish, qo'llarni tez-tez yuvishni, ifloslangan mevalarni yuvib yeyishni,
suv havzalardan doğru foydalanışını ve uyda uy şaraitide kasallanış holatlarını kamaytirish maqsadida bolani şu alohidalashni tavsiya qilgan bo'lar edim. Rahmat Durdona xonim. Rahmat bo'ling. Kelmasmi unumli o'tsin. Ishlaringizga omad, doim sog' bo'ling. Rahmat katta. Biz esa hozir qisqa tanaffus, tanaffusdan so'ng esa suhbatdoshimiz trader Nur Muhammad Ismoilov bilan maza qilib suhbatlashamiz. O'tkazib yubormang. Rahmat. Dasturimiz davom etadi. Bizning suhbatdoshimiz trader Nur Muhammad Ismoilov, xush kelibsiz Nur Muhammad. Ko'rganimizdan xursandmiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Rahmat, yana bir bor. Nur Muhammad, siz bilan ko'rsatuvimizning avvalgi sonlarida traderlik faoliyatingiz haqida suhbatlashgan edik. Bugun siz bilan investitsiya platformalari haqida gaplashmoqchimiz. Avvalo, investitsiya platformasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Investitsiya platformalari bu mutaxassis oddiy insonlarni o'zini jamg'armalarini ko'paytirib borish uchun chiqariladigan moliyaviy instrument desak ham bo'ladi. Oddiy insonlar daromadlarini, o'zini mablag'ini ko'paytirish uchun do'stlariga, bizneslariga qo'shilishligi mumkin yoki banka depozit qo'yishligi mumkin yoki shunday investitsion platformalarga o'zini sarmoyasini kiritib, uni ko'paytirish mumkin bo'ladi. Va bu yerda e'tibor berish kerak bo'lgan narsa investitsion platformalar odatda riski ancha past va shunga nisbatan daromadi ham pastroq hisoblanadi, lekin passiv daromad hisoblanadi. Ya'ni yaxshilab tushunib olishligini xohlardim, insonlarni investitsion platformada biror bir inson sarmoyasini kiritgandan keyin u yerda deyarli hech qanday ish qilmaydi, investitsion platforma o'sha ishni bajaradi. Shuning uchun ham buni nomi passiv daromad deyiladi. Tushunarli. Juda kam miqdorda pul qo'shilib borilaveradi, ha? Albatta. Chunki o'zimni ham birozgina bir-ikkita platformalar haqida ma'lumotga egaman. Buni nimalarga ahamiyat berish kerak platforma tanlayotganda? Platforma tanlayotganda birinchi navbatda uni tekshirilganligiga, ya'ni davlat tomonidan, regulator tomonidan uni tekshirilib, har bitta faoliyatini ko'zdan kechirilganligiga e'tibor berish kerak. O'zbekistonda albatta bu narsaning iloji bor. Xalqimiz o'sha qaysidir platforma bo'ladigan bo'lsa, albatta uni qaysi nom bilan firma ochilganligi va o'sha firma bo'yicha ma'lumotni davlat organlaridan kerak bo'lsa aloqaga chiqib turib bilib olishligi mumkin bo'ladi va undan keyingisi investitsion platformalarni tanlayotganda yoki ular to'g'risida ma'lumot olayotganda ular va'da qilayotgan daromadlarga ham e'tibor berish kerak bo'ladi. Demak, platformani tanladik, pul qo'yayotganda ham juda katta e'tibor berishimiz kerak, to'g'rimi? O'sha pulimizni qancha miqdorda qo'yayotganimiz. Albatta. Va shunga qarab biz pulimizni olamiz-ku, to'g'rimi? Qo'shib borilishi ham shunga yarasha bo'ladi, to'g'rimi? Shunga yarasha bo'ladi. Har bitta investitsion platformani iloji boricha o'zlarining moliyaviy maslahatchisi va sizga beriladigan o'sha minimal depozit miqdori bo'ladi va aytilayotgandek o'sha yillik ehtimollik anaqasi bo'yicha olishingiz mumkin bo'lgan daromadlaringizni e'lon qilamiz. Demak, tanlash huquqiga ham egamiz. Albatta. Nur Muhammad, endi hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda agar kuzatadigan bo'lsak, turli xil siz aytgan ijtimoiy platformalar juda ham ko'p uchraydi. Mana shu ijtimoiy platformalarning ko'pi albatta unchalik foyda keltirmaydi, umuman foyda keltirmaydi desa ham bo'ladi. Ayrimlari foyda keltiradi. Buni qaysi birini yaxshisini, yomonini ajratish mumkin? Ya'ni o'sha ijtimoiy platformalardagi. Investitsion platformalarda to'g'ri aytdingiz, hozirgi paytda afsuski 80-90% siz aytgandek foyda keltirmaydi. Yoki afsuski bu narsa firibgarlik alomatlari ko'p kuzatildi. Bunda xalqimiz nima qilishi kerak? Albatta, birinchi navbatda boshida aytib o'tganimdek, davlat nazoratidan o'tganligini tekshirish kerak. Bu chet el platformasi bo'ladimi, boshqa platforma bo'ladimi? O'zbekistonda faoliyat yurityaptimi? Demak, bizni xalqimizni mablag'larini qabul qilyapti. Demak, bu davlat nazoratidan o'tmasdan qolmaydi. O'shuning uchun qattiq nazoratdan o'tganligini tekshirib olish kerak. Ikkinchi navbatda daromadlar. Daromadlarni katta va'da qilinayotgan bo'lsa, bu ham juda katta qizil chiroq desak ham bo'ladi, qizil bayroq, ya'ni u platformadan uzoqroq bo'lishlik kerak bo'ladi. Uchinchisi va bu juda muhim bo'lgan narsa, hozir aytib o'tganidek, investitsion platformaga pul kiritayotganda pulni kiritish qaysi uslubda bo'ladi? Agarda aytaylik, o'sha platformada ishlaydigan bir qaysidir xodimni plastik kartasiga tashlab berayotgan bo'lsa ham, bu albatta firibgarlik alomati. Va undan tashqari hozirda endi texnologiyalar rivojlangan sari
kriptovalyuta O'zbekistonga kirib kelgan. Kriptovalyutada dar anaqalarni qabul qilsa, depozitlarni bu ham juda katta qizil chiroq degani. Sababi kriptovalyutada kirib kelgan pulni nazorat qilish juda qiyin bo'ladi va qaytarib ololmasligi mumkin bo'ladi o'zlari kiritgan pullarini. Demak, shular Nur Muhammad bugungi kunda shu aldanib qolganlar baribir oramizda bor. Ularga qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Aldanib qolmaslik uchun nimalar qilishimiz kerak? Aldanib qolmaslik uchun albatta birinchi navbatda o'zi insonlar moliyaviy savodxonligini oshirib olishlik kerak bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, boshida bekorga ta'kidlab o'tmadim. Hozirgi paytda aldanib qolinayotgan platformalarda, investitsion platformalarda nomi investitsion platforma hisoblanadi, lekin aslida boshqacharoq sistemada ishlaydi. Sababi hozirgi paytda firibgarlik bo'lgan, aynan O'zbekistondagi bo'lgan holatlarda insonlar investitsiya kiritishadi va investitsiyani orqasidan yana o'zlari platformada ishlashadi. Bu investitsiyani o'zi qoidasiga ham to'g'ri kelmaydi. Bunga misolan ko'p holatlar bo'ldi O'zbekistonda, hattoki shunaqangi kulgili holatlar bo'lgan. Virtualni krossovka sotib olib, O'zbekistonliklar krossovkani telefoniga qo'ygan holatda o'sha hamyoniga solib turib, o'shan bilan yugurish kerak bo'lgan. Yugurgandan keyin o'shanga qanchadir miqdorda mablag' beradi, ya'ni daromad topish mumkin bo'ladi. Bu investitsion platforma hisoblanmaydi. Bu daromad topadigan qandaydir bir o'yin hisoblanadi. Shu narsani farqiga borib olishlik kerak bo'ladi. Shunga ham ishonadiganlar bor. Albatta, chunki bu narsani bunday platformalar nimaga tez keng tarqaladi? Sababi bular berayotgan vazifalar juda oddiy. Buni har qanday inson qilishi mumkin. Doktor ham yoki bo'lmasam buxgalter ham yoki oddiygina maktab bolasi ham qilishi mumkin bo'lgan narsa keng qamrovda xalqni ishonchiga kelib olishligi mumkin bo'ladi va hamma qilishi mumkin. Kichkina-kichkina bo'ladi. Xuddi o'yin kabi. O'yin kabi bo'ladi. O'yin kabi kirib olasiz va qiziqib o'ynaysiz. Qarabsizki, siz investitsion platformaga kirmaysiz. Yo'q, aslida boshqa o'yinga kirib qolgan bo'lasiz. Bunaqa holatlar ham bo'ladi, to'g'ri. Mana shunday soxta investitsion platformalarni soxtalarini sizlar ogohlantirib borasizlarmi? Iloji boricha ijtimoiy tarmoqda ogohlantirib boramiz. Iltimos qilardik xalqimizdan ham shu narsalarga e'tibor bo'lmasligini. Ba'zi holatlarda e'tibor bermaydi. Ba'zan firibgarlik holatini ko'ra turib ham odamlar ishonch shu narsaga baribir pul kiritaveradi. Sababi uni oldidagi qaysidir inson yoki ijtimoiy tarmoqda ko'rgan qaysidir inson yoki bloger deyishimiz mumkin, ular reklama qilayotganligi orqasidan shu narsaga ishonchi bo'ladi. Mana bular olyapti-ku pulni. Men ham olsam bo'ladi. Qaysidir ma'noda men pul olishimni xohlamayapti bu degandek, ishonqiramaydi biz gapimizga va pulini kiritadi va pullaridan ayrilib qolish ehtimoli yuqori bo'ladi. Mana shunday soxta platformalarda ko'p pul yo'qotiladimi? Albatta, juda ko'p. Yaqinda biz bir platformani e'lon qilgan edik. O'sha e'lon qilganimizdan keyin 1-2 kundan keyin o'sha platforma yopildi. Endi nomini aytib o'tmayman. Norasmiy manbaga ko'ra, bu 60 yoki 70 million dollar miqdorida pullarni aldab ketgan odamlardan. Endi buni qanchasi O'zbekiston fuqarolariga tegishli? Qanchasi? Bilmaymiz, lekin O'rta Osiyo asosiy ularni foydalanuvchilari bo'lgan. Shuncha mablag'lar oddiy insonlarning qo'lidan chiqib ketgan. Qaytarib olishni hech qanday iloji yo'q. Yo'q, hech qanday ilojisi yo'q. Sababi aytib o'tganimdek, ular kriptovalyutada pullarni qabul qilishgan. Tushunarli. Nur Muhammad, keling endi bo'lmasam, O'zbekistondagi ishonchli investitsion platformalar haqida gapirib o'tsangiz. Ular qaysi birlari? Hozirgi paytda investitsion platformalar O'zbekistonda ham e'tiborga olinib, bu narsalar rivojlanyapti. Bu bizning sohada fintech yo'nalishi deyiladi, ya'ni moliya va texnologiyani bitta qilgan holatda. Ya'ni platforma bo'lgandan keyin u albatta texnologiya aralashgan bo'ladi va iloji boricha inson faktorini aralashtirmaslik bo'ladi. Va bundan bitta misol Iman Invest kompaniyasi O'zbekistonda haqiqatda bu davlat nazorati ostida turadigan kompaniya hisoblanadi. Insonlar bemalol investitsiya kiritishligi mumkin bo'ladi. Va shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Investitsion platformada daromad kichkina bo'ladi deganimda, ya'ni yillik daromad o'rtacha 15%dan 35%gacha. Bu shu bizning sohamizda qaysidir ma'noda standart bir diapazon desak bo'ladi. Undan katta miqdordan va'da qilyaptimi boshqa investitsion platformalar, bu firibgarlik alomati bor. Yoki oyiga shuncha aytaylik 10%dan yuqorini bersa, bu noreal natijalar bo'ladi. Mana shu kabi siz aytib o'tganingizdek, soxta platformalardan aldanib qolgan insonlar ko'pmi bizda?
Albatta ko'p. Ko'p murojaat qilishadimi sizga? Ko'p, juda ko'p. Minglab insonlar, hattoki bizni yordamchi olib qo'yganmiz, atayinda insonlar bizga aloqa qiladigan bo'lsa, oxirgi 3 oy mobaynida deyarli haftasiga kamida 4-5 ta odam bizga murojaat qilgan, shunaqangi platformalarga aldanib qolgan ekan. Bu faqatgina murojaat qilganlar, murojaat qilmaganlar qancha? Andisha qilib yozishdan yotganlar ham bo'ladi shu mumkin. Tushunarli. Mana endi oldingizdagi kitoblar haqida ham ma'lumot bering. Bu kitob investitsiya va tradingni million daromad deb nomlangan kitob. Buni o'zim yozib chiqqanman. Hoyil, o'zingizning kitobingiz. Mana. Rahmat Muhammad. Sizlarga hadya sifatida olib keldim. Juda ham xursand bo'ldik. Buni albatta jamoamiz bilan birgalikda o'qiymiz. Va biz uchun juda ham katta sovg'a bo'ldi. Rahmat Muhammad. Albatta foyda beradi degan umiddaman. Albatta. Shu o'zimizning sohalarimizni biz albatta chet davlatlarda o'qib kelganimizdan keyin o'zbek tilida xalqimiz uchun foydali bo'lishi uchun o'zbek tilida yozilgan kitob. Nurmuhammad, endi sir bo'lmasa, bunday platformalarga pul tikish orqali oyiga taxminan qancha daromad ko'rish mumkin? Ya'ni o'sha ishonchli platformalarga pul tikkanda. Ishonchli platformalarga pul tikkanda, bu daromad o'zi dividend deyiladi. Dividend hisobi 1% dan 3% gacha. Super natija bo'lganda 5% gacha bo'lishi mumkin. Oylik va yillik aytib o'tganimdek 15-35% ni tashkil etadi. Undan kattasini va'da qilinayotgan platforma ishonchsiz bo'lishi mumkin. Tushunarli. Savollaringiz qoldimi? Savollar hozircha tugadi, lekin o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib qoldim va shuni ham so'ramoqchi edim. Masalan, men platformaga 1 million so'm qo'ymoqchiman. 1 milliondan boshlasam bo'ladi. Albatta, 1 milliondan boshlasa bo'ladi. Va natijam juda ham katta natijalar kutyapman, lekin siz aytayotgandek, bir yilda juda katta natija kutish ham kerak emas. Albatta, investitsiyani o'zi asl mohiyati uzoq muddatga sarmoyangizni kiritib, o'shani iloji boricha unutib o'ylamasdan shunaqa o'ylamasdan unutgan holatda. Tushundim. Tushunarli. Nurmuhammad, rahmat suhbat uchun. Mana endi trader Nurmuhammaddan kun tilaklari. Marhamat. Birinchi kanalga. Hammalarga kuninglar xayrli o'tsin, xayrli va barakotli bo'lsin. Doimo bunday platformalarga investitsiya kiritishdan oldin iloji boricha bilimlaringizni oshiringlar va moliyaviy maslahatchi bilan albatta bir qator bo'lsa ham maslahatlashishni tavsiya qilardim. Rahmat Muhammad, siz bilan suhbatlashib haqiqatda o'zimga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olib qoldim va shu bilan birga aldanib qolmaslik uchun ham albatta moliyaviy savodxonlikni oshirish kerakligini ham bildik. Rahmat, sog' bo'ling. Ko'rganingizdan xursand bo'ldik. Yana kutib qolamiz. Omad. Rahmat. Demak, aziz tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat e'lonlarga. E'lonlardan so'ng studiyada ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Rahmat. Oydin hayot. Aziz aziyatli tomoshabinlar, biz yana jonli efirdamiz. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz mana bizning qolaversa teletomoshabinlarimizning sevimli joyiga aylangan Oydin hayot live ning mo'jazgina oshxonasidamiz. Oshxonamizning bugungi mehmoni esa suhbatdoshimiz Marmar restoranining mohir oshpazi Muhammad Ali Qosimov. Xush kelibsiz Muhammad Ali. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursand bo'ldik. Efir boshlanishidan avval siz bilan suhbat qurdik, undan ham bildik mohir oshpazligingizni. Va shu bilan birga chaqirganingizdan ham xursand bo'ldik. Ertalabdan o'sha studiyamizni juda ham ajoyib hidlar tutib ketdi. Mazza qilib boshlab oldik. Ana endi so'raymiz, nimalar tayyorladingiz? Xo'p, birinchi ovqatimiz, ya'niki medalyon sa avashami va yoniga salatlarimiz vitaminka. Vitaminlarga boy. Albatta. Va bu o'sha biz aytib o'tganimizdek, qaysidir uzoq-uzoq qirlarda toza o'tlarni, barri o'tlarni yegan qo'yni go'shtidan qovurilgan souslarga botirilgan go'sht. Chiroyli go'sht. Qovurilgan go'sht shunaqa. Demak, sousni ham endi biz to'liq retseptini so'raymiz-da Muhammad Ali, chunki bizni kuzatib turgan uy bekajonlari, oshxonani sevuvchi insonlar bor, ular uyda tayyorlab ko'rishlari kerak. Keling, vitaminlarga boy salat haqida gap retseptini to'liq so'raymiz. Retsepti salatimizga qizil karom solinadi, bolgarskiy solinadi, pomidor cherry, sabzi markovka va karom solinadi, tuz, murch, salat yo'q. Bu yerda siz o'sha bulg'or qalampirini o'sha svetofor deydi-ku, rangligi. O'shandan ishlatgansiz. Oddiy bulg'or qalampiri ham bo'laveradimi? Bo'laveradi, ha. Uy sharoitida. Mavsumiy qilsa ham bo'ladimi mana shu salatni o'sha mavsum davomida? Nima? Mavsumiy buni foyda qaysi mavsumda bo'lsa. O'zi menimcha hamma narsa bor bu. Qizil karam har doim bor, yilning mavsum tanlanadi. Juda vitaminlarga boy bo'lgan, ham sog'liqqa ham juda, hozirgi kunlarda ham juda foydali bo'lgan salatlarimizdan bittasi shu.
Demek ki Muhammad Ali, mana şu salatlarını restoranlarda, kafelerde yeganimizda da mazasi judayam boshqacha bo'ladi. Uyga borib tayyorlanganda umuman boshqacha bo'ladi. Qandaydir sir sinoati bormi? Qandaydir yog'lar qo'shasizlarmi yoki o'sha ziravorlar deydimi nima? Har doimgi shunaqa endi asosan uy sharoitida bu kamroq tayyorlanadi. Endi ishxonada har bitta inson o'zini ishiga mas'ul bo'lgandan keyin mas'uliyatli qilib qarab qo'lidagi berayotgan klientiga ovqat. Nimaga uyda kam tayyorlanadi deyapsiz? Buni nima? Chunki kun davomida buni misol ko'plab chiqarishimiz mumkin. Uyda umuman har kun tayyorlasam bir mahal tayyorlashimiz mumkin. Va ishxonada buni kafe restoranlarda juda ko'plab tayyorlashadi. Shuning uchun sizlar pulinglar kelishib, ancha moslashib ketadi, mazali. Shunaqa ko'pchilikning rizqi. Shuning barakali va shirin bo'ladi. To'g'rimi? Uyda o'zimizga yasha kamroq qilamiz biz ayollar. Ozgina nima deydi? Erinchoqlik emas. Birozgina Bodringni bunda bo'lasizlar, sizga tuzni berasizmi? Sirlarni ochib. Shuning uchun ham mazali chiqishini bilamiz va endi ovqatimizga kelsak, ovqatimizda ham xuddi salatlarda bor narsalar bor, bolgarskiy, cherry pomidor va ko'kat suvi sepiladi, kabachki alohida degida. Go'shtimiz yumshoq joydan oshqozonga botmaydi. Sousumuz firmini sous, o'zimizni restoranning firmini sousidan tayyorlaymiz. Mana endi sousi haqida gapirmasak bo'lmaydi. Sous retsepti qaymoq, o'zini soyasi, tuz, murch. Baribir yosh oshpazlarni chaqirgan yaxshi. Albatta, hamma sirni aytishadi. Professional oshpazlik kelgandan keyin baribir sirlarni aytishmaydi. Mana hozir Muhammad Ali hammasini boricha aytib o'tdi. Aytib qo'ydilar, rahmat. Uyda tayyorlasa ham juda ham bo'ladi. Yumshoq bo'ladimi? Yumshoq bo'ladi. Chunki hattoki obedda kechki ovqatda yeganingizda ham oshqozonga botmaydi. Chunki uyda tayyorlangan oddiygina go'shtni yeydigan bo'lsak, qotib qoladi. Ha, shunaqa. Shunga joyiga keltira olmaysiz, sal o'xshamay qoladi. Keyin sal oshqozonni o'zi ham qiynab qo'yadi. Chunki yumshoq joydan tayyorlanadi. Go'shtni necha daqiqada pishirib oldingiz? Go'shtni 18-20 minut vaqt ketadi tayyorlashga. 18-20 minutda pishirib olsa bo'ladi. Bularni sekin qovurib olib, shunaqa. Va chiroyli qilib dasturxonga tortsak bo'ldi. Muhammad Ali, juda ham yoshsiz. Mana oldin gaplashdik, necha yoshligingizni bildik. Yosh bo'lishingizga qaramasdan oshpazlikka qayerdan qiziqish? Xo'p, menda asosiy qiziqib qoldingiz. Asosiy bunga qiziqish bo'lgan sabab dadamlar shunaqa kafe ochganlar. Shunda oldilarda chiqib yurib, oshpazlarda ishini qilib yurib ko'rib turib, qiziqib, o'zim kirib yonlariga kirib o'rganib, shu bo'yicha davom ettirib, hozirgacha xudoga shukr shuni yo'nalishda ketib ishlayapmiz. Ota bola oshpazsizlar? Shunaqa, yo'q. Nechta farzandsizlar? 4ta o'g'ilmiz. 4ta o'g'il hammasi oshpazmi? Yo'q, faqat men. Adiz. Shunaqa. Qarang, hozir mana endi yoshingiz bemalol aytamiz, 21 yosh bo'lishingizga qaramasdan 10 yoshingizda qiziqishni boshladingiz. 11 yoshimdan boshlagan. Birinchi taom nima bo'lgan tayyorlaganingiz? Birinchi taom tuxum bo'lgan. Tuxum tayyorlaganman. Men haligacha o'sha birinchi taomni tayyorlayman. Shunaqa, chunki eng osonlaridan ancha shu bo'lsa kerak, tuxum tayyorlaganman. Keyin qo'shib-qo'shib ko'rib yurib o'rgan ustozlardan o'rganganmiz. Do'stlar davrasida o'sha choyxonalarda ham ko'proq ovqatlarni tayyorlash. Dam olishga chiqqanlarimizda ham o'zim ko'proq mas'ul bo'lib o'zim tayyorlayman ovqatlarni. Shunaqa ko'proq chaqirishganda o'zlar chaqirib olishadi birinchilardan. Nima mana shu odat bor. Mana do'stim bor, oshpaz, o'zi osh tayyorlaydi, lekin o'zi yemaydi o'sha oshni. Shunaqa. Siz ham ovqat tayyorlab hamma ovqat tayyorlayman, lekin o'zim ham ko'p iste'mol qilmayman. Qandaydir chunki to'g'ri ko'ngli to'ladi. Avvalo o'zi ovqat tayyorlagandan, misol ko'proq kimdir qo'lidan tayyorlab yegan ovqatni o'ziga xush ko'radi. Oxirgi marta vitaminlarga boy, siz aytgan kabi vitaminka salatini qachon yegansiz? Oxirgi marta bir hafta kunlar bo'ldi lekin. Ko'rdingiz, biz har kuni yesak ham sog'anamiz. Uncha ko'p iste'mol qilmaymiz. Masalan, 9-10 yil davomida shu oshpazlikka qiziqib keldingiz. Hozir sizni professional oshpaz sifatida e'tirof etsak bo'ladi. Bo'ladi. Mana shu 9 yil mobaynida boshqa sohalarni hech o'ylab ko'rmadingizmi? O'sha sohaga qiziqish uyg'onmadimi? Yo'q. Masalan, hobbilar uyg'onishi mumkin. Hobbi bo'lgan arxitekturlikka qiziqqanmiz. O'sha topshirishlarga, albatta shu yo'nalishga ketdik. Ko'proq vaqtimizni baribir kuxnada o'tkazamiz. Oshpazlarda ustalarimiz oldida o'tkazamiz. Shunga asosan ko'proq vaqtimiz kuxnada o'tgan. Qiziqishim shu asosan arxitekturlikka bo'lgan. Qoyil. O'qishingizni, o'qishda nima, qaysi kasb bilan davom ettirmoqchisiz? Oshpazlik bilanmi yoki? Shu inshaalloh oshpazlik bilan davom ettirmoqchiman. Kelajakda katta oshpaz bo'lish va o'zingiz istagan restoranni ochish. Ochish nasib qilsa. Muhammad Ali, siz faoliyat yuritayotgan restoranning boshqa restoranlardan ajralib turadigan jihatlari nima?
Farkı şunda ki, birinci oranda yaşadık. Bu yerde miyin yaş poğur bu yerin içindeyim fakatim? Yok, yok, ne kalmaz. Cüde odamlar yakışı, işçilerim, boşluğularım cüde. Mamullarım, hamat taraflarım. Yakışı iyi öyle bir restoran, içkilik, mümkünmez. Şu taraflarım çünkü videolarımız geliyor, otonalarımız geliyor, mühim olup getirdi. Şimdi yani, benim Allah'a hıcalık durmasına olup geliyor. Yakışı dam olup, yakışı dam olup getirdi. Yakışı dam olup getirdi. Fırsan bunu bilmiştim. Rahmat. Rahmat, Muhammed Ali. Siz bilen hali kov sıfatı kurmak için yedik. Lekan siz sel kıskarak kılışınız gereği var. Çekerelengen. Siz tayyorlagan taomlarni albatta tatib ko'ramiz, mazasiga baho beramiz. O'ylaymizki, bizni kuzatib turgan uybekajonlari, albatta oshxonani yaxshi ko'ruvchilar bugun albatta tayyorlashadi va sizga o'z minnatdorchiligini bildirishadi. Sizga ham rahmat qilganlar uchun. Rahmat. Kun tilaklari bo'lsa marhamat. Xo'p, tilagim mana hozir kuzatib turgan baxtiyorgam ustam, omad tilayman Anvar akam, Umid akam, Akbar sheriklarim, uydagi ota-onam kuzatib turgan ukalarim, akalarim. Va O'zbekiston xalqiga omad tilayman. Kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Rahmat sizlarga. Rahmat Muhammad aka. Albatta siz tayyorlagan mana shu taomlarni biz ko'rsatuvdan so'ng albatta tatib ko'ramiz va unga baho beramiz. Buni esa biz ijtimoiy tarmog'imizga joylashtiramiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Omad. Albatta. Demak, aziz tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat qisqa tanaffusga. Dasturimiz davom etadi. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot life dasturi. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz Avtoritet Lady ayollar sog'lomlashtirish klubi mutaxassisi Iroda Akromxo'jayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Rahmat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Bugun o'ylaymanki, ayollarimiz uchun eng kerakli ma'lumotlarni sizdan olamiz. Hamma ayollar sizni kutishdi, albatta. Nafaqat ayollar, shuhratiga bugungi kunda erkaklarimiz ham. Albatta, yuz ajinlaridan, muammolardan birozgina nima deydim. Aziyat chekyapti desam ham bo'ladi, to'g'rimi? Hamma chiroyli bo'lishni xohlaydi, yosh bo'lishni xohlaydi. Bugun Irodaxon siz bilan aynan yuz ajinlari va yuzni chiroyli tortish haqida suhbatlashamiz. Yuz massaji haqida suhbatlashamiz. Avvalambor yuz massaji qanchalik foydali? Ko'pchilik hozirgi ayol qizlarimizni, yosh qizlarimizni ham yuzligiga qurigandan ajin tushayotgani hisobiga sirasi ukol olishmoqchi. Inyeksiya. Shu inyeksiya ukol fillerlarini. To'g'ri, u ukolga kerak faqat qachon yoshi shu ukolga mos bo'lganda. Bir xil sharoit bor, bir xil sharoiti yo'q. O'zligi uy sharoitida 15 daqiqa vaqtligini ajratishsa, bir marta seansda shu massajni yuzligidagi mayda ajinlarni va charchab qolgan yuzni bittada shu ajin marshlarini yo'q qilib, yuz strukturasini tepaga ko'tarib va umuman uyquga to'yib turganda svejiy yuz bo'lib uyg'ongandek bo'lishadi va yuz massajiga quloq bosh massajlari, qosh tochka massajlari ulangani hisobiga asabi buzilib turgan odamni ham asab tizimlari birdaniga tinchlanadi. Va bosh og'riqlari qo'yib yuboradi. Yuz massajining muhimligi ham aynan shunda. Demak, yuzni tetikligini ushlab qolish va ajinlardan xalos bo'lish. Ko'p ajini yo'q qizlar ham bor-ku, Irodaxon. Ajini yo'q qizlar ham bor. Ajini yo'q qizlar ham baribir o'tirib yoki turib ishlashadi. Shuni hisobiga baribir yuz so'lib qoladi, charchab qoladi. Shu so'lg'inlikdan yana mablag' ketkazmagan holatda shu massajni xohlasa borib massaj olishsa bo'ladi yoki da o'zligi uy sharoitida shu ertalab uyqudan turganida oynaga qarab o'zligiga o'zligi xizmat ko'rsatishi evaziga shu og'riqlardan, mana shu boshi og'riydi, nastreniyasi bo'lmaydi ertalab turganida, kayfiyati ko'tariladi. Shu ham trivatnom deydi-ku, boshi og'rimaydi, kayfiyati birdaniga ko'tariladi, yana ham o'zini ko'proq yaxshi ko'rishni o'rganishadi. Asabiylashganda mana shu yuz massajlari qanchalik foyda beradi? Asabiylashganda yuzni massaj qilib bo'lgandan keyin mana shu qoshi tepa qismida eng katta nerv sistema asab tolalari joylashgan shu tochkalarni mayda ohista bosib chiqish maslahat beraman va undan keyin quloq massaji. Quloq birdaniga asab qo'yib yuboradi.
Ve spokoynilashadi inson. Yani qanday muhim qoidalarga amal qilishimiz kerak? Ana masaj qilayotganimizda yuzni. Masaj qilayotganda faqatgina barmoq yostiqchalari bilan ohista bosmasdan va qo'l erkin aylanib turishi kerak. I masaj qilayotganda qo'l yuzdan uzilmasdan qilinadi. Har bitta harakat dvijeniyalari, o'sha harakatlari qo'l yuzdan uzilmasdan qilinadi va yuzni har doim tepa qismga tortib i yon qismga hamma harakat bo'lgani uchun yuzi suyuqligi yonga yig'ilib qolgani hisobiga oxirda shu suyuqlikni quloq orqasiga tushirib olinadi. Tushunarli. Yuz massajlarining yana qanday qonunlari, turlari bor? Yuz massajidan keyin yuzga issiq parafin, issiq parafin ham qanaqa qo'lga qo'yib ko'rib, kuydirmasa, uni haroratini o'lchab, keyin qo'yiladi yokida issiq magnitli kamin toshlari. U magnitli kamin toshlari misol uchun qishdan kuzga, yozga chiqqanda yuz ham shamollaydi. Yuz parvarishlanmasdan yuz terislari shamollagan hisobiga shu issiq magnit toshchalari shu shamollashlarini o'ziga sirasi oladi. Iroqxon, mana endi hozir mana quyoshli yurtda yashaymiz albatta. Quyosh tushgandan keyin erkakmi, ayolmi, qizmi, yosh yigitmi, barmi yuzida qandaydir mimikalar paydo bo'ladi va bu albatta o'sha ajinlarni kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Demak, bu siz ko'rsatayotgan massajlarni doimiy ravishda uyda ham bemalol yoshlar ham, kattalar ham, o'g'il bolalar ham bemalol qilish mumkin ekan-da, o'sha mimikalarni yo'qotish uchun. Bizda erkak kishilar, misol uchun, quyoshdan saqlovchi sonsiz zaštitnik krem yokida, ayollar kremidan foydalanishni xohlamaydi. O'shaning uchun oddiy 4 dona BX danaklarini ajratib olib, shu danaklarni issiqdan iliqroq bo'lgan 50 gram suvga sop qo'yilsa, 3 kun xona haroratida qorong'i joyga qo'yib qo'yiladi va u yuzni massaj qiladigan smaska gel paydo bo'ladi. Ana shu geldan foydalansangiz, bittada ajinlaringizni sirasi yo'q qiladi va bundan ayol erkaklar ham foydalansa bo'ladi. Quyoshdan himoyalaydi, ham quyoshdan ham himoyalaydi va shu uy sharoitida ajinlardan 100% xalos qiladi. Ajoyib tavsiya bo'ldi Shuhrat aka. Albatta yozib olishga ulgurmaganlar bo'lsa, bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boring. Irodaxonni albatta tavsiyalarini yozib olamiz, chunki juda ham yaxshi tavsiya berdilar. Uy sharoitida bemalol ajinlarni yo'qotish mumkin ekan. Va onajonlarimiz hozir mana o'zi onajonlarimizda ham ajinlar bo'ladi. Ularni massaj qilishni boshlasak, masalan, o'zimiz o'rganib, to'g'rimi? Qancha vaqtda biz yaxshi natijaga erishamiz? Masalan, ko'z oldidagi ajinlarni yo'qotishimiz uchun. Ko'z oldida mana ikkita bosh barmog'ingizni ko'z chetiga qo'yib ichkari holatdan kipriklarga tekkizmasdan yon boshlatib qosh tepasi bilan 10 marta aylantirasizlar. Bu jarayonni massajda 10 kun amalga oshirasizlar. 10 kunda o'zingiz uchun avvalgi va 10 kundan keyingi rasmlarni olasizlar, albatta natijalarni ko'rib ko'ramiz. O'zingizlar ham hayron qolib xursand bo'lasiz. Mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, hurmatli teletomoshabinlar, juda ham chiroyli mana qo'llarini ko'ryapmiz, qanday qilayotganliklarini. Va mana bu burun va lab oldidagi chiziqlarni ham yo'qotish usulini ko'rsatsangiz, Irodaxon. Ko'proq ayollarga podbarodik, mana ikkinchi yerda qadimiz, iyak chiqib ketadi va ayollar yoshi o'tgandan keyin lablarini chetiga va ko'zlarini chetiga ajin tushishi boshlaydi. Shuni mana ikkita o'rta ko'rsatkich barmog'imiz yostiqchalar bilan mana shu iyaklarini 8 uslubida 8 chizamiz. Undan keyin lablarini chetiga 8 chizamiz va xuddi shu uslubni ko'zga olib chiqamiz va peshona qismi o'rtasiga ham 3ta 4ta chiziqlar tushadi va peshona qismiga ham xuddi shu 8 uslubini chizamiz. Tushunarli. Faqat krem va har xil yog'lardan foydalansak bo'ladi. Agar o'zi yuzni kojasi yog'li bo'lsa, kerak emas. Namlantiruvchi krem. Agarda quruqroq bo'lsa, yuz uchun maxsus yog'lardan yoki shu o'zim aytganimdek, uy sharoitida tayyorlangan BX danaklari smaskasidan foydalansangiz bo'ladi. Mana shunaqangi yuz massajlarini o'rganish uchun oldingizga ko'pchilik keladimi? Juda ham ko'p. Shogirdlar mana
bir xil bazı ayollar bola chaqasidan ortmasdan ko'chaga chiqmagani hisobiga onlayn kurs ochganman ular uchun. Bir yarım oy ders beraman onlayn kursda. Shu onlayn kursimda o'rganibman, yaxshi natijalar olishyapti. O'zligini farzandlari, onalari, turmush o'rtoqlari uchun uy sharoitida massaj qilishni o'rganib. Aha, tushunarli. Demak, aziz teletomoshabinlar, mana Irodaxonni Instagram sahifalari onlayn maslahatlarini ham, mana shu massajlarni ham bemalol o'rganishingiz mumkin ekan. O'zim ham o'rganishni qaror qildim. Irodaxon, albatta menga ham o'rgatasiz. Va mana shu yuz massajida mumkin bo'lmagan holatlar ham bo'lishi mumkinmi? Masalan, nuqtalar bo'lishi mumkin, to'g'rimi, massaj qilishda? Bo'lmagan holatlar haqida. Bo'lishi mumkin. Chunki ba'zi qizlarimiz, ayollarimiz keladi, yuz nervi shamollagani hisobiga bir yo yuzlari qishayib qolgan bo'ladi. Va tishlariga implant qo'yilganlar bo'ladi. Ya'ni kosmetolog muolajalaridan nits deyishadi hozir. Nits ipla tortilgan bo'lsa, ularni qattiq massaj qilish mumkin emas, chunki nitslari uzilib ketsa, ularning yuzlari pastga tushib ketadi. Oldindan ulardan konsultatsiyalarini olib, to'g'ri maslahat berib, undan keyin massaj qilishni tavsiya qilaman. Implanti bor ayollarimizga magnit toshlarni qo'yish mumkin emas, chunki u tosh implantni o'rnini siljitib olishi mumkin, tortib olishi mumkin. Yana yuz massajida ko'proq allergiyasi bor, burni bitib qoladigan insonlar bo'ladi. Shu burnini ochib yuboradigan xususiyati bor yuz massajini, ya'ni qaysi burun qismiga 8 chizib turib, 8 chizgandan keyin yon qismini sal bosib barmog'imiz bilan uqalaymiz. Burun yon qismini uqalaganimizdan keyin biroz bosib turamiz. Bosib turganimizdan keyin yuzni yanoq qismlari bilan tegiga olib tushamiz. 15 daqiqa shu massajni qilsak, ularni burni kun davomida bitmasdan yuradi. Juda ham yaxshi tavsiyalar bo'lyapti. Irodaxon, aynan burun bitishi ham davosi bor, davosi bor. Massaj orqali ichmasdan va har xil spreylarni sepmasdan massaj orqali shu burun bitish davosi ham bor. Juda ham yaxshi natijaga erishish mumkin ekan. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, o'ylaymizki, o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Bizni Irodaxonni Instagram sahifalari orqali ham topib, ularga savollaringizni yozishingiz mumkin. Albatta, Irodaxon, siz bunga o'zingiz yordam berasiz va o'z tavsiyalaringizni berasiz, to'g'rimi? Inshaalloh. Rahmat, Irodaxon. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'ling. Tanishganimizdan xursand bo'ldik. Kerakli ma'lumotlardan xursand bo'ldik. Albatta, bugun ham men uyda sinab ko'raman. Albatta, onajonimda sinab ko'raman va ajinlarni aytganingizda o'sha rasmga olib, 10 kun davomida solishtiraman. O'ylaymanki, kosmetologga borishdan oldin albatta massaj kerakli. Qo'llab ko'rish kerak. Inson qo'lidan massajni qo'llab ko'ramiz. Rahmat. Rahmat. Irodaxon, sizga alohida rahmat. Sababi o'sha tiqilinchlardan amallab o'tib ko'rsatuvimizga yetib kelganingiz uchun, qolaversa shunday foydali bo'lgan massajlar haqidagi ma'lumot uchun. Rahmat. Kun tilaklari bo'lsa, marhamat. Til tomoshabinlarimizga. Kun tilaklarim hammanglar sog' salomat bo'linglar, chunki sog' salomat bo'lsanglar, qolgan hamma ishlaringizni, orzu maqsadingizni amalga oshirishingizga Alloh o'zi fayz barokat beradi. Rahmat. Sizga ham omad va safarlar tilaymiz. Sog' bo'linglar. Demak, aziz teletomoshabinlar, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta. Mana shunday yaxshi kayfiyatda, ko'tarinki kayfiyatda sizlar bilan xayrlashamiz. Bizni agar ijtimoiy tarmoqlar orqali ham ko'rishingiz mumkin va 15:00 da O'zbekiston telekanalida takroriy efirda ham ko'rish imkoniyatiga egasiz. Doim tabassum qiling, doim yaxshiliklar atrofingizda ko'p bo'laversin. Hamda O'zbekiston telekanalida 23:00 da ham bizni takroriy efirimizni albatta ko'ring. Ertaga Oyda hayot live dasturi o'z ishini davom ettiradi. Unda men va Barno Ilhomova siz bilan birgalikda bo'lamiz. Yana ko'rishguncha. Xayr, omon bo'ling. Rahmat.